Hamaga assalomu alaykum. Yana bir bor aziz do'stlar, obunachilar, mana bugun videolarimizni shilaka bloklardan xudo xolosa olib boramiz. Hozir manzil, narx, navo hammasi bilan aytib o'tamiz. Kanalga like bosib albatta qo'llab turasizlar. Video sentralarni boshladik. Xo'p do'stlar, manzilimiz Samarqand viloyati Ishtixon shahar sentrdan kelishda do'stlar Taxta bozor yonidan zapravka bor. Metan zapravka yonida chapga burilib kelaverishda akalarimizni blok sexlari joylashgan. Bu yerda temir bozorimizdan bor do'stlar, bu tomonda Ishtixon chorva bozori bor do'stlar, shuni yonida ketaverishda shilaka bloklarimiz quyilyapti. Narxlar bilan aytib o'tamiz do'stlar, mana shilaka bloklarimiz juda ajoyib tarzda quyilyapti. Razmirlari 17x37, devorlariga mana e'tibor berasizlar, qalin, juda sifatli ishlab chiqarilyapti, sifatlariga javob berishyapti do'stlar egalari. Narxlarni aytadigan bo'lsak, 3000 so'mdan deyilyapti. Ishtixon sentrga dastavka ichida 3000 so'mdan olib borib beramiz. Boshqa chetroq bo'lsa, uzoqroq bo'lsa, yana ham kelishamiz deyilyapti do'stlar. Ekranda nomerlarga bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. Blokli og'irligini aytadigan bo'lsak, bitta blogimiz 18 kilo chiqyapti. 18 kilo do'stlar, juda yaxshi sifatli qilib quyilyapti bloklar. Yaqinroqdan ham ko'rsatamiz do'stlar. Bemalol ekranda nomerlarga aloqaga chiqib o'rsalaysiz, sifatlariga javob, ya'ni ma'lumot berishadi. Ha, bu tomonda akalar mana quyilish jarayonlari. Joyda olmoqchi bo'lsangiz do'stlar, 2900dan beramiz deyapti. O'zlaringizdan texnika, hammasi o'zingizdan bo'ladi. 2900dan joyida beramiz deyapti. Bloklarimizga 100% garantiya, hammasi sifatli do'stlar. Manzilda aytib o'tdik do'stlar, Samarqand viloyati Ishtixon shahar chorva bozoriga kelishda yo'lni yoqasizda do'stlar. Bu yerda temir bozorimiz ham bor. Shuni yonida blok seximiz joylashgan. Kimga ma'qul bo'lsa, bemalol kelaverasiz. Ko'proq xarid qilsangiz, xudo xolasa yana ham kelishtirib beramiz deyishyapti. Ma'lumotlarni berib o'tdik do'stlar, qisqagina video bo'ldi. Kanalga like bosib qo'llab turasizlar va kommentariyaga o'z izohlaringizni, fikrlaringizni qoldiringizlar. Kimni qanaqa narx-navo qiziqtirsa, yozib qoldirsangiz, xudo xolasa chiqarib borishga harakat qilamiz. Sog' bo'lingizlar do'stlar, barchalaringizga omad tilaymiz.